Hey yo, hammaga salom. Siz Rizif kanaldasiz. Bugun biz Mad Max deb nomlangan dahshatli va fantastik filmni qisqacha aytib beramiz. Filmda yer yuzi yadro urushidan so'ng yashashga yaroqsiz bo'lib, faqat bir joyda odamlar yashashi mumkin va u yer uchun shafqatsizlarcha urush bo'ladi. Lekin nima bo'lganini esa video davomida bilib olasiz. Tayyor bo'lsangiz, tomosha qilishdan zavqlaning. Videomiz homisi Mostbet bookmakerlik kompaniyasi. Hodisalar katta tanlovi va yuqori koeffitsentlar. Yangi registratsiyadan o'tib, promokod joyiga Rizif so'zini yozing va birinchi depozitdan so'ng 3 million so'mgacha bonusga ega bo'ling. Sof o'zbek tilida qo'llab-quvvatlash dasturi. Tezkor to'lov va pulingizni yechib olishda sizga qulay bo'lgan o'zbek valyutasi. Hech qanday komissiyasiz. Kommentariyadagi omad silkasi orqali registratsiyadan o'ting va o'z millionlaringizni yutib oling. Film yadro urushi oqibatlaridan hanuzgacha zararlanayotgan distopiyada bo'ladi. Radiatsiyaning yuqori darajasi tufayli atmosfera zaharli bo'lib, yerlar qishloq xo'jaligi uchun yaroqsiz bo'lib qolgan. Suv va oziq-ovqat yetishmovchiligi yuzaga kelgan. Shuning uchun qolgan odamlar aqldan ozishgan va ular omon qolish uchun bir-birlariga qarshi kurashadilar. Garchi dunyo endi asosan cho'lga aylangan bo'lsa-da, afsonada aytilishicha Green Place, ya'ni yashil joy deb nomlangan shahar bor. U yerda ko'p suv, ko'kalamzor va omon qolish uchun oziq-ovqat mo'l-ko'l. Keyin bizga qoya ustida joylashgan Citadel deb nomlangan shahar ko'rsatiladi. Qalada radiatsiya, oziq-ovqat va suv yetishmasligi tufayli deformatsiyaga uchragan va yarim o'lik ko'rinishiga ega bo'lgan omon qolganlarning katta jamoasi mavjud. Citadelni Immortan boshqaradi. U nafas olish uchun havo quvurlariga ulangan niqobni kiyib oladi. Shuningdek, u butun shaharda xotini bor yagona odam. Uni 5ta xotini bor. Radiatsiya deyarli barcha go'zal ayollarni o'ldirdi. Shuning uchun 5ta xotinga ega bo'lish bu dunyoda eng boy odam hisoblanadi. Unga mazza ekan 5ta ya. Jo suv, oziq-ovqat va sutni boshqa qabilalarga sotadi. U Westlandda topilgan yagona suv manbasini nazorat ostiga olgan. Go'yo u Aqua Cola'ni ixtiro qilgan. U nafaqat suv, balki ayollar sutini ham sotadi. Nima, sutni erkaklar sotib olishadimi yoki bolalarmi? Chota, bu odam ham fil-filga o'xshayapti. Jo ayollar ko'kragidan sut olish uchun ayollarni bog'lab qo'ygan. Go'yo sigirga o'xshab. Yana unda yoqilg'i bilan savdo qiladigan yaqin tanishlari Gaston qabilasi bilan aloqasi bor va katta qurollar kolleksiyasiga ega Bullet Farm qabilasi bilan ham yaqin aloqada. Bu orada Jo minbardan olamonga murojaat qiladi va u ularning qutqaruvchisi ekanligini eslatadi. Jo qal'ani gullab yashnataman deb ta'kidlaydi. Shundan keyin biroz ochadi, lekin bir necha soniyada yana suvni yopadi. Odamlar aqldan ozib suv uchun kurashadilar. Jo olomonni suv yo'qligidan xafa bo'lmasliklarini va suvga qaram bo'lmasliklarini aytadi. Bilmadim, agar sutni ko'rsatsa odamlarga nima bo'lishini. Keyin Jo o'n qo'li Furiosani yo'qolg'i va o'qlar olib kelish uchun yuboradi. Ko'p o'tmay u jangovar mashinada jo'naydi. Sheriklari esa kichikroq mashinalarda unga hamroh bo'lishadi. Keyinchalik yo'lda Furiosa mashinani boshqa tomonga burib, sharqqa qarab keta boshlaydi. Uning jangchilari to'satdan rejani o'zgargani uchun sarosimaga tushadi, lekin ular unga sodiq bo'lganliklari uchun ortidan borishadi. Boshqa sahnada Jo Furiosani yo'nalishini o'zgartirganini bilib oladi va darhol o'z xonasiga boradi. U yerda u xotinlarini qulflab qo'ygan. U yerga yetib borgach, ularning hammasi g'oyib bo'lganligini ko'rib, o'zini yo'qotib qo'yadi. Devorda yozilgan xabarda ularning farzandlari vahshiy bo'lmasliklari, shuning uchun ular undan qochib ketganliklarini biladi. Bu yerda biz Furiosa o'z xo'jayiniga xiyonat qilganini va uni ayollar bilan qochib ketganini bilamiz. Keyingi sahnada biz asosiy qahramon Max bilan tanishamiz. Max adolatni izlayotgan jangchi. Hozirgi kunda urushda himoya qila olmagan o'liklarning ruhlari uni doimo bezovta qiladi. U kimsasiz yerni ko'zdan kechirar ekan, kutilmaganda jangchi yigitlar paydo bo'lib, uni u tomon borishga undaydi. Biroq u uzoqqa bora olmaydi, chunki jangchilar uning mashinasini ag'darib tashlaydilar. Keyin uni qal'aga sudrab olib borishadi. Orda jangchilar uning soch va soqollarini qirshadi. Ular shuningdek uni orqasiga tatrovka chizib, universal donor yozib qo'yishadi.
Ularının niyati uni qon bankasi sifatida ishlatish. Ular Maxni boshiga tamg'a qo'yishmoqchi bo'lganlarida u ozod bo'lib qochishga muvaffaq bo'ladi. U bir necha jangchilar bilan jang qiladi, lekin o'sha paytda u o'liklarni ko'ra boshlaydi. Bu uni bir lahza chalg'itib, jangchilarga uni yana qo'lga olishlariga imkon yaratib beradi. Keyingi sahnada Jo jangchilarga Furiosanning orqasidan borishni buyuradi. Hamma urushga tayyorgarlik ko'rayotganda Nux ismli deyarli o'layotgan jangchi Maxni o'zi bilan birga olib keladi. Chunki u qonga juda muhtoj. U Maxni mashinasi oldiga bog'lab, undan qon oladi. Shunda u doimiy energiya olib jang qila oladi. Shundan so'ng butun guruh yo'lga chiqishadi. Jangovar shaylikda hatto rock guruhi musiqa chalayotganini ko'rishimiz mumkin. Shunda ulardan hech kim zerikmaydi. Ularga mazli ekanmi ya? Shu bilan birga Furiosanning jangovar mashinasiga bazartlar qaroqchi qabilasi hujum qiladi. Furiosa ularni mag'lub etadi, lekin tez orada Jo yuborgan askarlar to'dasini payqaydi. U qo'rqib, ta'qibchilardan qochish umidida qum bo'roniga tushadi. Reja qisman ishlaydi. Nuxdan tashqari barcha Jonning askarlari to'xtaydi. U xo'jayinini xursand qilishga intiladi. Shuning uchun u mashinasiga yonilg'i qo'yadi va Furiosani mashinasi bilan urishga harakat qiladi. Uning rejasi hayotini tugatishi mumkin, lekin Furiosani o'ldirish imkoni ham bor. Biroq qum bo'roni tufayli u mashina boshqaruvini yo'qotib, uni mashinasi ag'dariladi. Bir muncha vaqt o'tgach, Max qumdan chiqadi va u hali ham Nuxga zanjirlanganligini ko'radi. Biroz yurib, u Furiosani mashinasini topadi. U yerda 5 qiz yuvinayotgan edi. Joningdan. Bu qizlardan biri Jondan 9 oylik homilador ekanligini bilib olamiz. Max qizlardan zanjirni kesib tashlashini so'raydi. Lekin ular buni uddalay olishmaydi. Shu payt Furiosa uzoqdan Jonning odamlari yaqinlashayotganini payqaydi. U qizlar bilan ketishga tayyorlanmoqda. Lekin Max birinchi navbatda ozod bo'lishini talab qiladi. Max ularni ikkitasi bilan jangga kirishadi. Max oxir-oqibat Furiosa ustidan g'alaba qozonadi va Furiosa uni zanjirini kesadi. Keyin Max mashinaga o'tirib, hammani ortda qoldirib ketadi. Qizlar bo'ldi, endi hammasi tamom deganda mashina to'xtaydi. Ma'lum bo'lishicha, Furiosa mashinaga o'chirish tugmasini o'rnatgan. Uni qanday ishga tushirishni esa faqat o'zi biladi. Shu sababli Max istamay barcha qizlarni ham mashinaga mindiradi. U shuningdek go'yoki qizlar uchun xavfsiz bo'lgan yashil joy deb nomlangan joyga olib borishga va'da beradi. Keyinchalik Furiosa mashinani Rock Riders deb nomlangan biker banditlari yashayotgan kanyonga olib boradi. U allaqachon ular bilan shartnoma tuzgan. Furiosa ularga 3000 galloy yonilg'i berish evaziga hududdan o'tishlarini aytgan. Furiosa ular bilan gaplashish uchun borayotganda bikerlar kelayotgan Jo qo'shinlarining katta to'dasini payqashadi. Bu kelishuvni buzadi, chunki Furiosa butun bir shahar emas, balki bir nechta odam o'tishini aytgan. Bikerlarni jahli chiqadi, lekin ular biron bir chora ko'rishdan oldin Furiosa quyonni chizadi. Biroq bikerlar unga osonlikcha yo'l qo'yishmoqchi emaslar. Shuning uchun ular mashinani qo'yishni boshladilar. Bu bilan qonli poyga boshlanadi. Lekin qahramonlar yovuz odamlarni birma-bir o'ldirishadi. Bu vaqtga kelib, Jo odamlari ham mashinaga yopishib olishadi. Jo mashinaga o'q uzmoqchi bo'lganda, Splendid eshikni ochadi va boshqalar uchun o'zini qalqon qiladi. U Jo bolasiga zarar yetkazmasligini biladi. Jo uni otmaydi, chunki u Jonning vorisini dunyoga keltirishi kerak. Nux Joga xotinlarni qaytarib olishlarini aytib, taskin berishga harakat qiladi, lekin bu faqat Jonning g'azabini keltiradi va u Nuxni ortda qoldiradi. Ayni paytda Splendid yana mashinaga chiqmoqchi bo'lganda, u sirpanib yiqilib ketadi. Jo uni qutqarishga harakat qiladi, lekin faqat uni tushirib yuboradi. Jo to'xtagach, Splendidning jonsiz tanasini ko'radi va chidolmay baqirib yuboradi. Keyingi sahnada Jodan hafsalasi pir bo'lgan Nux mashinaga kirishga muvaffaq bo'ladi. U tomonlarni o'zgartiradi va qizlarning qochishlariga yordam berishga va'da beradi. Avvaliga ular uning gaplariga shubha bilan qarashadi, lekin Nux ularga kam umri qolganligini aytib, ularni ishontiradi. Ular tun bo'yi mashinada ketayotib, birdan Alloyga tiqilib qolishadi. Eng yomoni o'q fermer to'dasi ularga yaqinlasha boshlaydi. Ma'lum bo'lishicha, Jo katta miqdordagi suv evaziga to'dani yuborgan. Endi ularni umidlari pushga chiqqandek, Nuxga ajoyib g'oya keladi.
U Max'ga arqonni daraxtga bog'lab qo'yishni aytadi. Toki dastak undan tayanch sifatida foydalansa. Ajablanarlisi shundaki reja ishlaydi va guruh dushmanlar kelishidan oldin u yerdan chiqib ketishadi. Ertasi kuni ertalab Max o'liklarni tush ko'rib uyg'onib ketadi. Furiosa unga bolaligida tug'ilib, o'g'irlab ketilgan yashil joy haqida gapirib dam olishni so'raydi. U qutqarishni xohlayotgan Johnning xotinlari yashil joyda yaxshi yashashga umid qilib, Citadeldan qochishga qaror qilishgan. Bir muncha vaqt o'tgach, ular cho'ldagi minorali joyga yetib boradilar. U yerda Valkiriya ismli bir ayol yordam so'rab baqiradi. Max buni tuzoq deb hisoblasa-da, Furiosa mashinadan chiqib onasining ismini aytib chaqiradi. Ko'p o'tmay, Valkiriya minoradan pastga tushadi va unga mototsikldagi bir nechta keksa ayollar qo'shiladi. Ular juda xursand bo'lishadi, chunki ular o'nlab yillar o'tib yana uchrashdilar. Shundan so'ng Furiosa yashil joyga yo'lini so'raydi. Lekin ayollar u joyning huvlab qolganligini va u yer yashashga yaroqsiz bo'lganligini aytishadi. Ular bosib o'tgan loyqa botqoq oldin yashil joy bo'lganligini aytishadi. Ular shuningdek uni onasi allaqachon vafot etganligini aytishadi. Bularni eshitgan Furiosani hafsalasi pir bo'ladi va umidsizlikka tushib qoladi. O'sha oqshom Furiosa Maxga yangi uy topish uchun tuzli tekisliklar bo'ylab yurishga yordam berishini so'raydi. Yagona muammo shundaki, ular u yerga yetib borishlari uchun mashinani tashlab taxminan 160 kun mototsiklda yurishlari kerak. Kutilgandek Max bu fikrga qo'shilmaydi. Ertasi kuni ertalab Max o'lgan qizni tush ko'rib uyg'onib ketadi. U uyg'onganida hamma allaqachon ketganini tushunadi. Max yana bir xatoga yo'l qo'ya olmaydi. O'tgan safar shunday bo'lganda qizi halok bo'lgandi. Shuning uchun u tezda ularga yetib oladi. U ularni to'xtatib suv va oziq-ovqat mo'l-ko'l Citadelga qaytishni so'raydi. Bundan tashqari Joe va jangchilar ularni ta'qib qilishganidan beri bu joy qo'riqlanmagan. Furiosa bu haqda uzoq o'ylaydi, lekin Maxning gapi to'g'ri ekanligini tushunib yetgach, u rozi bo'ladi. Ko'p o'tmay ular qaytishadi. Joe ularni kanyon tomon ketayotganini ko'radi va ular qal'a qo'riqlanmaganligi sababli ular qal'aga qaytib ketayotganini tushunadi. U xavotirga tushib darhol odamlarga ularni ta'qib qilishni buyuradi. Yuqori tezlikda ta'qib qilishdan so'ng jangchilar nihoyat Furiosaga yetib olishadi va shafqatsiz urush boshlanadi. Johnning bir necha yigitlari o'ldiriladi, ammo yaxshilarni ham ba'zilari qurbon bo'lishadi. Axir jang qurbonlarsiz bo'lmaydi. Jangchilardan biri Furiosani ustiga xanjar bilan sakraganida yaralanadi. Urush daqiqa sayin shafqatsiz bo'lib borayotganligi sababli Furiosani guruhi ustunlikni qo'lga olishadi. Furiosa Nux yordamida Johnning mashinasiga kirishga muvaffaq bo'ladi. Keyin ikkalasi urusha boshladilar va oxir-oqibat Furiosa Johnning niqobiga bog'langan zanjirni mashina g'ildiragiga tashlab uni o'ldiradi. Ularning boshliqlari o'lganligiga qaramay, jangchilar bor kuchlari bilan kurashadilar. Shu payt katta yonilg'i sternasini boshqarayotgan Nux bir rejani o'ylaydi. U butun umri davomida qadrlanmagan va tajovuzga uchragan. Shuning uchun u yaxshi ish qilib halok bo'lishni istaydi. Xulosa qilib aytganda u begunoh qizlarni jangchilar zulmidan qutqarishga yordam bermoqchi. Ko'p o'tmay u mashinasini burib yuboradi va toshga uriladi va katta portlash sodir bo'ladi. Barcha jangchilarni o'ldiradi. Afsuski Nuxni o'zi ham halok bo'ladi. Boshqa sahnada Furiosa juda zaif bo'lib qulab tushadi. Boshqa qizlar vahimaga tushganlarida Max ichkariga kiradi. U Furiosaning nafas olishiga yordam berish uchun uning o'pkasi ostidan kichik bir teshik ochadi. Reja ishlamagach, unga o'z qonini quyadi. Yaxshiyamki, bu foyda beradi va Furiosa sekin ko'zlarini ochadi. Ko'p o'tmay, guruh Citadelga yetib boradi. U yerda Max Johnning yuzsiz jasadini odamlarga ko'rsatib, odamlarni shokka tushiradi. Qal'a aholisi nihoyat zolim hukmronlikdan baham topganidan xursand bo'lib, Johnning jasadini parchalab tashlashadi. Keyin ular Furiosa va qizlarni g'orga kirishlari uchun baqira boshladilar. Chunki ular haqiqiy hukmdordir. Ular odamlar tomonidan va hatto Johnning jangchilari tomonidan ham qo'llab-quvvatlanadi va ayollarni hukmdorlik darajasiga chiqarishadi. Taxtga ayol o'tirdimi bu tamom degani. Furiosa va uning guruhi butun olomonni ko'zdan kechirar ekan, u Maxni u yerdan indamay ketayotganini payqaydi. Uning va'dasi bajarilganligi uchun u boshqa yordamga muhtoj odamlar bo'lgan yangi yerlarga bormoqchi.
Film oradan cheksiz suv chiqishi bilan poyoniga yetadi. Filmni 0 dan 10 gacha baholang. Kino sizga yoqqan bo'lsa, like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, bundan-da qiziqarli kinolar sharhini o'tkazib yubormaysiz. Qanday janrdagi filmlarni ko'rmoqchi bo'lsangiz, albatta kommentariyada yozib qoldiring. Xayr, ko'rganda ko'rishguncha, sog'u, omon bo'ling.